Uyg'urlarda farzand tarbiyasi. Avtori Yarmuhammad Tayir To'g'liq. 6-qism. 3. Farzandlarimiz taqdir bo'yinturuqiga asir bo'lib qolmasin. Har qanday bir qavm o'zining ahvolini o'zgartmaguncha Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi. Sura Ra'id 11-oyat. Taqdir sirli ham mutlaq narsami? Undaqda siz uni qanday tushunasiz? Kundalik turmushimizga yoki butun hayotimizga taqdir haqidagi qarash, tushuncha muayyan darajada o'z ta'sirini ko'rsatib turadi. Nurg'unlagan vaqa harakatlarning shakllanishi va tugallanishini biz ko'pincha taqdirga bog'lab tushunamiz va tushundiramiz. Sagak menga o'tkir ko'z bilan nazar soldigan bo'lsak, bizning taqdir haqidagi tushunchamiz yuza va bir taraflama bo'lganlikdan, u bizning iyamizni, ruhimizni, erkimizni va istiqbolimizni qamal qilib qo'ygan. Taqdirga tan bergulik, taqdirsiz qil tavirmaydi. Ixtiyorimiz taqdirning qo'lida. Peshonimizga shundoq putilgan deganga o'xshash bir yurish uqumlar zamonlardan beri davomlashib keldi va ruhimizga singib ketdi. Avlodlarni rayish qilib tarbiyalash, shukr qanoat qildirishning eng cho'ng dasmoyisi bo'lgan bu xil qarashlar nurg'un oilalarda farzandlarni tarbiyalashdagi, bazlashdagi mezon bo'lib qoldi. Shundaq targ'ib qilish va tarbiya berish usuli ilmiy va to'g'ri bo'lamdi. Shuni bilish kerakki, dunyodagi barliq mavjudotlar muayyan bog'lanishida mavjud bo'lib turdi. Buni tabiiy qonuniyat deymiz. Masalan, tug'ilish va o'lish, kunning atiganda sharqdan chiqib g'arbga patqanligi, kecha va kunduzning qonuniyatlik tartibda almashib turishi bir xil tabiiy qonuniyat. Hech qanday qudratli kuchning buni o'zgartirishga qurbi yetmaydi. Jamiyatmi muayyan qonuniyat bilan taraqqiy qiladi. Uning tüp negizi adamning faoliyatchanligi va ijodchanligi orqali o'rinlanadi. Insonlar turmush amaliyoti davomida hayotning, ijtimoiyatning qonuniyatini va tabiatning qonuniyatini bayqaydi va yoki taniydi. Ularning bilish tajribasi dunyoni o'zgartirish orqali o'zlarini taraqqiy qildirish va gullantirishga turtki bo'ladi. Masalan, nam yerga urug' chirsa ziroat unadiganligi bir tabiiy qonuniyat. Odamning o'g'inish va tirishchanlik orqali kamolatga erishishi bu bir ijtimoiy qonuniyat. Insonlar bu qonuniyatlik bog'lanishlarni bayqagandan keyin ondan teriqchilik qilgan va o'g'inish orqali o'zlarini barbara qudratli qila olgan. Adam bu dunyoga qanday urug' chirsa, shunila o'riydi. Teriq terisa, teriq oladi. Bug'doy terisa, bug'doy unidi. Terimsa hech narsaga erisha olmaydi. Yaxshilik urqini chachqan odam yaxshilikka erishidi. Yomonlik urqini chachqan odam yomonlikka erishidi degan. Mana bu taqdirning ijtimoiy qonuniyatining ilmiy yeshimi. Buningdan qaraganda ota-onalar oldi bilan taqdir to'g'risidagi tushunchani ilmiy asosda tonib olishi kerak. Shunday qilganda ondan farzandlarni to'g'ri dunyo qarash, ilmiy taqdir qarashi bilan tarbiyalash maqsadiga yeta olamiz. Ma'lumki, tabiat dunyosidagi barliq maishat insonlar uchun o'rtaq yaratilgan. Hargizmi birimizga ko'proq, mo'lroq taqsim qilinib, yana birimizga ozroq taqsim qilingan emas. Qandaqdir birimizning zo'lisi yo'g'on uzilib, yana birimizning zo'lisi kichik uzilganmi emas. Barliq insonlarga aql idrok, ishlashga qo'l, mangishga put, ko'rishga ko'z, anglashga quloq, yeyishga ig'iz o'xshash ato qilingan. Shundaq turuqliq bizning atalmish taqdirdan nola qilishga nima asosimiz bo'lsin? Agar biz o'zimizning baxtsizligini, iqtidorsizligimizni, nomrodligimizni yoki boyligimizni, baxtimizni taqdirdan ko'rsak, undaqda odam tug'ilishidan boylik tojini kiyib tushishi yoki kambag'allik kulasini kiyib tushishi kerak bo'ldi. Bundaq iborani kim qaysi muqaddas kitoblardan o'qigan? Ya'ni shuningga diqqat qilaylik. Ma'lum odam dastlabda intayin boy yoki kambag'al edi. Keyin u birdilla kambag'al yoki boy bo'lib ketdi. Undaq bo'lsa, uning hayoti yarim yo'lga kelgandan keyin uning taqdiri haqida yangidan hukm chiqarilgan bo'lamdi? Yo'q. Taqdirning mavjudligini hamma odam e'tirof qiladi. Chunki yuqorida bayon qilib o'tganimizdek, yaxshilik urqini chashgan odam yaxshi taqdirga uchraydi. Yomonlik qilganlar yomon taqdirning qismatiga yo'liqadi. Bu nima uchun? Shuning uchunki bu dunyoda yaxshilikmi bor, yomonlikmi mavjud. Boylikmi bor, ham kambag'allikmi bor. Baxtmi bor, baxtsizlikmi har doim baxtga hamroh. Lekin boy qilib qo'ygan yoki kambag'al qilib qo'ygan, saq qilib qo'ygan yoki og'ir qilib qo'ygan, yaxshi qilib qo'ygan yoki yomon qilib qo'ygan, baxtli qilib qo'ygan yoki baxtsizlikka duchor qilib qo'ygan qandaqdir taqdir bo'lmasdan, balki o'zimiz qilgan sababimizda. Shuningdan ko'rishga bo'ladiki, taqdir degan har bir odamning o'z ilkida bo'ladi. Bu haqiqatga qoyil bo'lg'uchi har qanday kishi atrofliq tahlil qilganda bularning haqiqat ekanligini his qilib olaydi. Farzandlarga to'g'ri aqida, ilmiy taqdir qarashini singdirish hargizmi xurofotlik patqiga patirib qo'ymaslik kerak. Nasihatdan namuna. Balam, bu dunyo sabab olimi. Shunga ko'nlar sabab qilsang sababni su to'xtaydi degan. Sababsiz
ajr mehnatsiz hech qanday manzilga yeta olishing mumkin emas. Sen o'zingga nimani ravo ko'rgan bo'lsang va bu yo'lda qanday taqdir to'g'inini qo'pirgan bo'lsang, taqdiring shu yerda bo'ladi. Sen o'zingga mardlik yo'lini maqsad qilgan bo'lsang, seni hech kim nomardlik batnomi bilan qarlay olmaydi. Nurg'un odam o'zining razilligi, zaifligi va iqtidorsizligi sababli o'zini xorliq va azobli qo'ylarga mubtalo qiladi. Shunga donishmandlarning taqdirdan ko'rmay o'zingdan ko'r degan hikmati yodingda bo'lsin. Bir tishlam nonning ta'masida o'zini o'zi bag'ritash mal'unlarning oyog'iga bosh qo'yg'izib, haqorat tasdiqlari, xo'rliq tepiklarini yapmu o'ziga sharaf bilib yuradigan tabiatsiz odamlarning hikoyasi ko'p-ku. Alisher Navoiy harom tamoq, past tabiatlik bir kishi haqida mundaq hikoya qilgan. Xalq orasida bir g'ayratsiz kishi bor edi. Xaloyiq uning o'limtik va g'ayratsizligini ko'rib, har biri birdan musht yoki tasdiklarni uratdi. Shu orqali u kishilardan bir luqmadan non ilib yeydi. Kishilar qancha qo'lsum ketmaydi. Balki u bag'ritash zolimlarning uyidan chiqmaydi. Kishilar uni bu jafolarga o'gitib olgan edi. Uni xalqan bir kishi kelib tepsa, yana bir cho'rgilab to'xtaydi. U g'ayratsiz, past kishi uning badiliga tepkichi kishidan bir narsa oladi. Chunki uning narxi shuningga to'xtagan edi. Har kishi uningga bir parcha non bersa, nafsining xohishi bo'yicha uni ilib og'ziga soladi. Non berguchi shu aman bir musht soladi-da, u kishi yerga yiqiladi. Garchi nonni yeb qo'rsiq to'ysimi, lekin mushtini yeb hech narsa yemagandek yuradi. Demak, bilish lozimki, undaq yomon qismatni hargiz ularga taqdir etib kelgan emas, balki ular o'z roziligi bilan ashu taqdirga o'zlarini baxshanda qilgan. O'z tabiatining qanday taqdirga ishtirok qilsa, o'z tabiating seni qanday taqdirga ishtirok qilsa, sen shunday taqdirning ilkida bo'lasan. Shunga biz farzandlarimizga tarbiya qilganda ilmiy, atrofliq, to'g'ri tushunchalarni ular vujudiga singdirib, tirishchan, axloqliq, farosatlik, qaysar kishilardan bo'lishga yetaklayli. Ular hargizmi taqdir bo'yinturqining royish asarlardan bo'lib qolmasin. 4. Farzandlarni kitobga yerisman qilish kerak. Kitob aql farzandidir. J. Swift. Farzandlarni kichigidan boshlab kitob dunyosiga boshlab kirish, ularda kitobga muhabbat tuyg'usini o'rnatish farzand tarbiyasida qat'iy amal qilishga tegishli muhim tarbiyalash usullaridan biri. Buning uchun oldi bilan ota-onalar kitobning qimmati, uning farzand tarbiyasidagi rolini to'g'ri tonishi kerak. Bilish kerakki, kitobning barliqqa kelishi insonlarning aqliy boyliqlarining mangulik meros qilishini zo'r darajada olg'a siljitdi. O insoniyatning tarixiy va madaniyat musofasini yo'rtquchi jahannami bo'lib xizmat qildi. Shunga yeziqning paydo bo'lishidan burungi tarixni qorong'u tarix deymiz. Kitob insonlarning bilish natijalari aqlli javharlarni yo'rtquchi mash'al bo'ldi. Shundaqla o'tmishni bugunga, bugunni kelajakka tutashtirgan qudratli ko'rikka aylandi. O insonlarning hayot musofasida duch kelgan qorong'uliqlarni yo'rtquchi chiroq, yuqori o'rlash yo'lidagi shota, aql parasti uchun ochqoch, bilim qurilmasi uchun cheksiz xazina bilan ta'min etdi. Shuning uchun sir emaski, tarixda barliq kelgan har qanday bir olim kitobga tayanmay turib muvaffaqiyat qozona olgan emas. Ular o'zidan burungi ulug' arboblarning qimmatli asarlaridan mo'l oziq ilib, uni o'zining amaliy tajribasi va aql parasti bilan yo'g'irib takomillashtirgan va taraqqiy qildirgan. Kitobxonlik lazzati va san'ati degan asarda yozilishicha, 2000 yil burun Sulaymon podshoh mundaq chaqir qilgan ekan. Kitobning paydo bo'lishi mangulik cheksizlik. Audin kitob yaratgan dunyo, bekon qatorliqlar tuzgan kitobxonlik lazzati va san'ati. 1988 yil nashr qilgan ekan. Basma material bizning haqiqat davlatiga kirishimizning yo'l xati. Davlatimizda eng kichik kutubxonalar bo'lsa-mu, ularning hammasi xazina. Bilim dunyodagi insonlarning eng ulug' xosiyatli tarjima holi. Yuqorqi kitobning kirish so'zida mundaq deyilgan: Kitob bo'lmagan dunyo hech qachon bo'stonlik bo'lmagan qumliqqa o'xshash. Bundaq dunyoda insonning gavdasi balkim saqlanib qolar, lekin uning ruhini hargiz sug'ura olmaydi. Tarbiyalanish yo'q muhitda nihoyatda tezlik qurib o'lib qoladi. Yuqorqi bayonlar orqali shunday xulosa kelish mumkinki, yer sharida saqlanayotgan har qanday qimmatli xazinami kitob orqali saqlanayotgan bilim xazinasidan qimmatli bo'la olmaydi. Undaq bo'lsa, kitobning farzandlarni tarbiyalashdagi roli qaysi jihatlarda ifodalanadi? Birinchi, kitob farzandlarga aslar berishga qodir bo'lmagan nihoyatda nurg'un narsalarni beradi. Hatto maktab bera olmaydigan bilimlarni bera oladi. Kitob orqali bolalar dunyoni tushunadi, odamlarni tushunadi, yashashni o'rganadi. Ikkinchi, kitobning roli nazariya jihatdan emas, muhimi amaliyat jihatda ifodalanadi. Kitob bilish qimmatiga, tarbiyalanish qimmatiga va tafakkurni chiniqtirish qimmatiga ega.
Farzandlarning aqliy qobiliyatini chiniqtirishda kitobdan yaxshi qurol yo'q. Chunki kitob o'qish jarayoni mohiyatda tafakkur qilish jarayoni. Bolalar kitob o'qiyotganda to'xtamasdan fikr qiladi, tasavvur qiladi, hukm qiladi, baholaydi, aqliy xulosa chiqaradi. Shunga Amerikalik o'qitish mutaxassisi Resi Shirof o'qirmanlar uchun tarbiyalar jurnalida kitob o'qish usulini tunishtirgan kitobchini e'lon qilgan. Uni o'qish bir tafakkur jarayonidir deb atagan. Kitobni ko'p o'qigan bolalarning mantiqiy tafakkuri va obrazlik tafakkuri yuqori ko'tariladi. Kitob o'qimaydigan bolalarning tafakkuri bara-bara dat bog'lab qatmanlashib qoladi. Shuning bilan masalalarni ko'zitish, mulohaza qilish, uningga baho berish iqtidori zo'r darajada tuvanlab ketadi-da, mustaqil fikr qilish iqtidori bo'lmaydi. Natijada ular ma'qul deydigan yog'och qunchoqqa aylanib qoladi. 3. Kitob ijod qilish va yangi bilimlarni maydonga chiqarishning bo'shki. 4. Kitap buruqturmuluq muhitdan sirtlarga ilib chiqib, sayohat qildirgan uchqur kema. U ularni boshqalarning qalb dunyosiga boshlab kiradi. Qadimki davrlarga boshlab berib, danolar bilan uchrashtiradi. Dunyo bilan uchrashtiradi. Dunyoda hech qanday odam kitob sayr qildirgan dunyoni amaliyotda sayr qila olishi mumkin emas. Kitob farzandlarning olamning ichki mohiyatlarini tushunishiga ham zehn hozirlaydi. 5. Kitap farzandlarning kayfiyatini turaqlashtirish, axloqiy kayfiyatini sog'lomlashtirish, ruhini urg'utish, ig'ir kunlarga qolganda ularga sirdosh bo'lish rolini o'ynaydi. 6. Yaxshi kitob bolalarni buruqturmoqdan, umidsizlikdan, zerikishdan ozod qiladi. 7. Kitob harduq chiqarish, estetik zo'q berish, hayajonga cho'mdirish roliga ega. 8. Kitapqa berilgan bolalar axloqliq, fazilatlik bo'lib, tamkin xarakterini yetildira oladi. Ular bekor vaqtini ma'nisiz o'yinlar bilan emas, balki kitob o'qish bilan o'tkazadi. Natijada o'zining yomon yo'lga kirib qolishini zo'r darajada tizginlaydi. Şu hürmetlik ata-onalarga tavsiyamiz shuki, garchi o'zingiz kitob o'qimasangizmi, o'zingiz tushunmasangizmi, farzandingizning kitob o'qish qiziqligini bo'g'mang. Imkoniyat bo'lsa, ular uchun sharoit yaratib bering. Uyingizda zinnat uchun tizib qo'yilgan xristal qachilar, gilam va boshqa hashamatlar amaliyotda bir kitobning zinnatichilik qimmatga ega emas. Danishmanlar kitobsiz uy, jonsiz tan, qaysi oilada kitob o'qilmasa, u mazmunan mukammal oila bo'la olmaydi degan. Bolalarni yaxshi ko'rsangiz, ularni kitob o'qish baxtidan mahrum qilmang. Bet sirf mundaq degan. Dunyoda eng baxtsiz odam ashu yaxshi kitobni o'qib ega bo'lishga tegishli ruhini qondiradigan, lazzatdan bahramand bo'la olmagan odamdir. Siz kitob orqali ega bo'ladigan baxtdan qanchalik bahramand bo'la oladingiz? Uyingizda biror kitob jihozisi bormi? Jihozingizda qanchalik kitob bor? Bu o'zingizning madaniyatlik ekanligingizni, ilm-fanga qanchalik ko'ngil bo'ladiganligingizni, farzandlarning tarbiyalanishiga qanchalik ko'ngil bo'lganligingizni o'lchab ko'rishingiz uchun muhim sinoq. Siz hech bo'lmaganda bolalarga kitobning rolini va qimmatini tushuntirgidek tushunchaga ega bo'ling. Nasihatdan namuna. Balam, kitob o'qishga odatlangin. Kitob degan bek ulug' narsa. U ma'naviy noz-ne'matlar to'plangan sehrlik ichilgan dasturxondir. Uyg'ur xalqi kitobxumor xalq. Uyg'urlarda kitobning dunyoga kelishi noiti qadimki davrlarga to'g'ri keladi. Shuningdan tartib hozirgacha Uyg'ur xalqi kitob orqali dunyoni tushundi. Kitob orqali dunyoga o'zlarini namoyon qildi. Kitobni tarqitish, kishilarni kitob o'qishga ishtirok qilish va kitob o'qish fursatiga ega qilish uchun ma'rifatvar boylar yenidan pul chiqarib kitoblarni ko'chirib tarqatdi. Shundaqdimi bir kitob faqat bir yoki bir qancha nusxa tarqatish fursatiga ega bo'ladi. U chaqlarda faqat bek xo'jamlarla kitob o'qish fursatiga ega bo'la oladi. Shunga Uyg'urlar eng burunla matbaa orqali kitobning tez va kengri tarqalishi uchun zo'r tuhfa qo'shgan. Xalqimizning kitobxumorligidan buningda ming necha yuz yil burun yozilgan kitoblar shunday yaxshi saqlangan. Shu kitoblar barliq kelgandan boshlab nurg'un o'rda saroylar vayron bo'ldi. Biroq u kitoblar yanala o'zining qimmatini yo'qotgani yo'q. Hozir mana qandaq kitoblarni tanlab o'qiyman desang, shunday kitoblar topiladi. Dunyoda hozir 40 million xildan ortiq kitob saqlanmoqda. Shu kitoblardan tanlab utuqliq foydalanish jamiyat sang ato qilgan ajoyib buyuk huquq bo'lam. Bu huquqingdan unumli foydalana olmasang, eng cho'ng mahrumlik va baxtsizlik. Balam, kitob o'ng'ayli yozilib qoladigan narsa emas. Bilsan, kitob qalamdan to'kilgan siyoh emas. U danishmanlarning vujudidan to'kilgan qon bilan insoniyatga sovg'a qilgan jondan bitadi. Uningga qanchalik mushaqqatli kunlar, qancha uyqusiz tunlar sarf qilindi. Nurg'un aql va zehniy kuch sarf bo'ladi. U umid va ishonch bilan yo'g'riladi. Kitob yozgan aqllar nima degan kang qo'rsoq, nima degan oliyjanob insonlar, ha? Ular qat'iy ikkilanmay bir umr jafo mushaqqat bilan to'plagan bilim boyliqlarini, aql parasitini, bilish natijalarini, tajriba savoqlarini jamiyatga sovg'a qildi. Biz uni o'qib qo'yishga qodir bo'la olmasak, to'limi ichinishli qol emasmi?
Balam, yaxshi bir kitobni o'qisang, eng go'zal yasidaq bir shaharni sayohat qilgandimmi ortiqroq huzurga cho'misan. Ba'zi hollarda u taqdirimizni o'zgartirishga qodir bo'ladi. Kitob qalbingni oliyjanob qalblarga tutashtirib, umidsizlik azgildan tortib chiqishga qobil. Sen o'zingni bu kengri dunyoda bechora va g'arib his qilgan, azob kechiklarida o'zgan chog'laringda sana ma'naviy oziq va ishonch ato qiladi. Kitap sana məngülük ustoz. O aqlliq, iqtidorliq, o'z davrining oldida turadigan katta arboblarning aqliy mulki. Kitap bergan qimmatli bilimlarni eng yaramli ustozlarga berolmasligi mumkin. Sen kitap o'qiyotgan vaqtda tafakkuring xushnavoliq, illiq havoliq baqib kirib qolgandek yayrab ketadi. Bu ma'noda kitob tafakkuringning, aqlingning o'ziqi balam. Hech kimga odamlarning ruhiy dunyosini sayohat qilish fursati nasib bo'lmagan. Kitob bizni ruhiy dunyoning manzarasini, aql xazinasidagi javohiratlarni sayli sayohat qildirgan tafakkur kemisi. U insonlarning o'tmishini emas, balki kelgusi to'g'risidagi go'zal tasavvurlar bilan o'rtoqlashtirdi. Balam, kitapning xosiyatini so'zlasam, necha kitob yozsammi tugamaydi. Bo'lmasa sen jamiyatni kitob o'qish bo'lmagan holatda tasavvur qilib boqing. Insoniyat darhol ibtidoiy davrga qaytadi. Shunga kitob insoniyatni madaniyatlik odamga aylantirgan xosiyatlik angushlar. Biror odamning har bir jamiyatning madaniyat atmosferasini o'lchaydigan o'lchami u odamning qanday kitoblarni o'qiyotganligi, qanchalik kitob o'qiganligi bilan o'lchanadi. Atrofingga qara. To'pida o'ltirib qart o'ynayotgan, kun bo'yi tashni tashqi so'qib bilyard o'ynayotgan, kunlarni qavoqxonada o'tkazayotgan zamondoshlaringdan ibrat olgan. Ular agar kitobdan iborat bu sehriy dunyoni sayr qilishning qanchalik lazzatli va ma'nili ekanligini bilgan bo'lsa edi, ahamiyatsiz, ma'nisiz o'tkazgan yoshlik hayoti uchun beshini tashqi urgan bo'lardi. Kitob o'qimaydigan savodli odam etib turib minmay piyoda qolgan yo'lovchiga o'xshaydi. Demak, kitob o'qimaydigan odam xat to'nisimi savodsiz, aqliy jihatda to'limi bechora odamdir. Balam, har bir qadamni maqsadsiz, nishonsiz olsa, manzilga yetib borg'il bo'lmaydigan o'xshash, kitobni maqsadlik, nishonliq o'qimasang, tanlab o'qimasang senga ko'p naf bermaydi. Kitobni tanlab ko'rishni bilishmi bir xil muhim qobiliyat. Chunki yozilganligi kitobning hammasi yaxshi, sog'lom bo'lavermaydi. Uning yaxshisi, yomoni, ijobiysi va salbiysi, qimmatligi va qimmatsizlar bo'ladi. Uning ustiga nashrdan chiqayotgan kitoblarning hammasini o'qib ulgurib bo'la olmaysan. Iqtisodiy ahvolmi yor bermaydi. Birleşken Devletler Teşkilatı Ma'rif Fan Madaniyat o'rnining statistikasiga qaraganda 1800-yillardan boshlab nashr qilinayotgan ilm-fan, texnika jurnallarining eshish sur'ati mundaq bo'lgan. 1800-yili 100 xil atrofida bo'lgan. 1850-yili 1000 xilga yetgan. 1900-yili 10 000 xilga, 1950-yili 100 000 xilga yetgan. Shu taraqqiyot bo'yicha 2000-yilga kelganda dunyoda nashr qilingan fan texnika jurnallarining soni million xildan eshib ketadiganligi mo'ljallangan. Her yıl çıkıyotgan kitaplarını qo'shganda texmi zo'r son bo'ladi. Shunga bilim uzluksiz yangilanayotgan bugungi kunda kitap o'qish mundaq 3 xil raqobatga duch keldi. Birinchi, cheksiz kitap dunyosining cheklik vaqtga bo'lgan raqobati. Ikkinchi, geometrik progressiya bo'yicha ko'payayotgan uchurning kishilarning qabul qilish iqtidoriga qilgan raqobati. Uchinchi, uzluksiz ko'payayotgan yangi bilimlarning kishilarning tushunish iqtidoriga e'lon qilgan raqobati. Shunga bilan nachar kitaplar uchun pul buzma, vaqtingni zoya qilma. Schopenhauer kitap o'qish nazariyasi degan maqolasida yomon kitoblarni az o'qisangmi az hisoblanmaydi. Yaxshi kitoblarni har qancha ko'p o'qisangmi ko'plik qilmaydi degan. Yomon kitob shikar yolitilgan zaharga o'xshash asta-asta seni nobud qilib o'tadi. Dunyo qarshingni, e'tiqodingni, vijdoningni bulg'aydi. Bu nuqtani hargiz nazaringdan saqit qilmaysan. Balam, sana yana shuni eskartib qo'yay. Kitobga haddidan ortiq cho'qinma. Bu deganim, kitobga yozilganlarning hammasini qarg'ularcha qabul qilaverma. Kitobni odam yozadi. Bilim degan uzluksiz yangilanib turadi. Bugun haqiqat deb tanilgan narsalar va nazariyalar ata safsatiga aylanib qolishi mumkin. Bugun safsati deb e'tirof qilinmagan tushunchalar ata haqiqatga aylanishi mumkin. Shunga kitobga ijodiy, ilmiy muomala qilishni o'rganib olgan. 5. Aql farosat tarbiyasi. Aqlliq uqar ol, bilimlik bilur, bilimlik aqlliq tilakka yetur. Yusuf Hasajib. Oldingi bobda farzandlarning aql bo'liqini yetishning dastlabki asoslari to'g'risida qisqacha eskartma berilgan edi. Bu mavzuda biz ta'lim-tarbiya shakli orqali aqlning rolini qanday joriy qildirg'ili bo'ladi, aql bilan o'qishning qanday munosabati bor. Bu munosabatni ota-onalar qanday tushunishi va farzandlarga qanday uqtirishi kerak degan masala haqida qisqacha tushuncha berish bilan kifoyalanamiz. Yusuf Hasajib aql tabiiy bo'ladi. Uni o'rgangili bo'lmaydi degan. O aql vujud uyidagi chiroq, inson ato qilingan tabiiy boylik. Bu chiroqni faqat bilish orqali yo'ritqili bo'ladi deb tushuntirgan.
Yana bir qism olimlar aqlni ikki xilga ayirgan. Biri butun aql, yana biri kamtik aql. Butun aqlni sahar chiqqan quyoshga, kamtik aqlni pildab ko'ringan yulduzga o'xshatgan. Toshqan aqlni daryodagi suvga, kamtik aqlni bir qatr suvga silishtirgan. Yaxshi oila tarbiyasi aql binosining uli yoki aql buluqining manbasi. Maktab tarbiyasi va turmush tajribasi aqlni takomillashtiruvchi vosita. Buning qaysi tarafi ojiz bo'lib qolgan bo'lsa, aql chirig'i quyoshdak yorishdan mahrum bo'ladi. Maktab tarbiyasi bir mezgillik, turmush tajribasi mangulik bo'ladi. Farzandlarda aqlning takomillashishi maktabda o'rgangan bilimlar orqali, keyingi ravoji turmush amaliyoti orqali bo'ladi. Undaq bo'lsa, farzandlarning keyingi aqliy kamolati uchun oila tarbiyasi qaysi tarafdan rol o'ynay oladi? Aqlni hargizmi farzandlarga bilimni o'rganishga ishtirok qilgandek o'rgatkili bo'ladigan narsa emas. Lekin insoniyat o'zlarining turmush tajribalari orqali his qilgan, yakunlagan barliq qonuniyatlar aqlning mevasi hisoblanadi. Bundaq aql mevasidan yetarli oziqlanish yangi aql boyligini barliqqa keltirdi. Masalan, yerga urug' chechish orqali ne'matlarga erishish mumkinligi insonlarning bilishi bilan aqliy kuchining yo'g'rilmasidan his qilingan mo'jiza. Qadimgi Uyg'urlarda bir donishmand bo'ladi ekan. U doim shaharda, rastlarda, yezi qishloqlarda aylanib yurib kishilarga "Hay Uyg'ur, yog'och kessang uzun kes, temir kessang qisqa kes" deganga o'xshash bilishdan va tajribadan o'tgan hikmatlarni o'rgatadi ekan. Biz buni amaliyotda aql o'rgatish deymiz. Aql aqlni topadi. Aqldan aql tug'iladi. Shunga ota-onalar farzandlarga oldi bilan aqlning rolini joriy qildirishda, bilimning qanchalik rol o'ynaydiganligi to'g'risida tushuncha berishi, ondan aqlli odam bilan aqlsiz odamning yashashdagi farqi haqida silishtirma qilib berishi, eng muhimi ularni aql bilan ish qilishning turmushdagi ifodalarini tushunish fursatiga ega qilishi kerak. Nasihatdan namuna. Balam, odamning hayvondan farqlanib turadigan birdan-bir alohidaligining nima ekanligini bilamsan? Odam faqat aql muqaddasligi bilanla dunyodagi barliq mavjudotlardan mohiyatlik holda farqlanib turadi. Aql degan insonga berilgan eng qimmatli boylik. U bizga ato qilingan tangdoshsiz kuch va nur. Odamda aql muqaddasligi bo'lmaganda edi, ikki putliq hayvondan farq qilmas edi. Odam har qanday bir ishni qilmoqchi bo'lsa, uni bilim bilan boshlaydi. Lekin uningga aql bilan qo'mondonlik qiladi. Chunki bilim aql ato qilgan bilan navbat kelganda aqlning boshqarishini qabul qiladi. Aql bilan qilgan ish buzilmasdir. Aql kishiga aql o'rgatadi. Aql yana aqlga yo'lboshchi bo'ladi. Ko'ngil bo'lmasa, ko'zmi tam to'yishkiga o'xshash rolini yo'qotgandek, aql bo'lmasa ko'ngilmi o'z rolini yo'qotadi. Ko'zingni ko'ngil boshqarsa, ko'ngilni aql boshqaradi. Aql degan butun vujudingning barliq harakat faoliyatlarining qo'mondonligini o'taydi. Qo'mondan to'shqan, yaramliq bo'lsa, har qanday ishda muvaffaqiyat darvozasi sen uchun har doim ochiq bo'ladi. Agar qo'mondan yaramsiz bo'lsa, u hissiyotining, ko'nglingning va nafsingning iziq turishini qabul qiladi-da, sana hargiz maqsad didorini ko'rsatmaydi. Konular aqlli odamni tirik hisoblasa, aqlsiz odamni o'lik hisoblagan. Shunga bolam, o'zingga ato qilingan aqldan iborat muqaddas boylikdan foydalana olmasang, hayotingdanmi to'g'ri foydalana olmaysan. Aql degan ko'zi yo'q ko'z, tili yo'q til, o'lik tengi jon baxsh etadi emasmi? Shuncha qimmatli boylikdan joyida foydalana olmaslik, shuncha nurliq mash'alni yoritmay qorong'u zulmatga patirib qo'yish haqiqatan odamning eng cho'ng jinoyati bo'lmamdi. Aslidan olganda dunyodagi har qanday mahrumlikdan ko'ra aql boyligini nobud qilishdan ortiq mahrumlik bo'lmaydi. Bolam, aql mundaq 3 ishdan nobud bo'lib ketadi. Birinchi, aqlni yomon eski ishlarni qilishga, quvliq shumliq qilishga ishlatish orqali u nobud bo'ladi. Bu xuddi qimmatli g'o'rni tosh urgan bilan o'xshash aqlsizlik. Aql degan insonga yomon ishlarni qilish uchun emas, balki yaxshi xosiyatli ishlarni qilish uchun berilgan. Ikkinchi, aqlni nafsning ilkiga tutib berish aqlni bulg'aydigan eng yomon kushandidir. Uchinchi, xuddi pichoqni bilab turmasa gallashib qolganga o'xshash, aqlning bilish va fikr qilish, harakatni fikr qilish bilan bo'ladi. Fikr qilish, izlanish va ilm ma'rifatning yo'ritishidan mahrum qolgan aql quruq qapoqqa o'xshab qoladi. Sen uchun 1 soatlik fikr qilish va harakat 1 soatlik tushuntirishdan ko'proq narsa beradi bolam. Balam, har qachon harakatdan fikr qilishdan to'xtab qolmaysan. Har qanday qudratli kuchmo sening mustaqil fikr qilish, mustaqil tafakkur qilish huquqingga daxl taruz yetkazolmaydi. Fikrda va ruhda erkin bo'la olmasang, hech qanday erkin qo'lingda bo'lmaydi. Boshqalarning aqli o'ziga tan, o'zingning aqli garchi oz bo'lsa-mu o'zingga tan. Boshqalarning aqli bilan qilgan ishdan hech qancha cho'ng ishlarni vujudga chiqara olmaysan. Har qanday narsani oriyat olg'ili bo'lgan bilan aql bilan bilimni oriyat olg'ili bo'lmaydi.
Шуңа өзүңнүң акlı bilan yashashni o'rgangin. Har qanday ishqa duch kelganda aqlni adil hokim va komil maslahatchi bilib, ko'proq o'ylab ish qilish kerak. Aql muqaddasligi sening eng qiyin ahvollardan o'ngishli qutulib chiqishingga yo'lboshchi va maslahatchi bo'ladi. Aqlsizlik seni har qadamda falokat va ofat bilan halok qilish piyida bo'ladi. Men sana bu xususda mukammal aql, yerim aql, aqlsiz jahil uch biliqning hikoyasini aytib beray. Uch biliqning hikoyasi. Yo'ldan chet bir joyda bir ko'l bor ekan. Yo'ldan yiroq bo'lganlikdan kishilarning ko'zi bu ko'lga ancha tushmaydi ekan. Bu ko'lda uch biliq bor bo'lib, ularning cho'ngligi va semizligi kishini hayron qoldirdi ekan. Bu uch biliqning biri mukammal aql, yana biri yerim aql, uchinchisi aqlsiz jahil ekan. Bir yili bahar mezgilida bu ko'ldagi biliqlar 2-3 biliqchining nazarini tortibdi. Ular bu ko'lda biliq borligini bilib, o'zaro so'zlashib, atisi tor olib kelib biliqlarni tutmoqchi bo'lib, va'dalashib uylariga qaytishibdi. Biliqlar bu afat xabardan vaqt bo'lib, ko'l ishida hasrat va g'am o'ti bilan ko'yishga boshlabdi. Kech kiribdi. Yiliqi mukammal aql vahimadan hoshyorroq biliq jafokor zamonning kulpatlari va ikki yuzlama falakning mushaqqatlarini ko'p ko'rib, nurg'un tajriba hosil qilg'achqa, ovchilarning to'ridan qutulishining piyiga tushibdi. Danalar har ishga qadam qo'ysa, ish binosining o'lini mahkam soladi. Aqlsizlar solgan ish binosi o'zini halok qiladi emasmi? Mukammal aql qarsa ko'lning bir eriqi bor bo'lib, eriq orqali kelgan suv daryoga yenishmi bo'lib turgan ekan. Qolgan ikki biliq parishonlik va iztirob bilan o'zini qirg'oqlarga urib turaveribdi. Mukammal aql eriq orqali daryoga ketib, jinini qutuldiribdi. Tang atqanda ovchilar kelib, heliqi eriqni ching bog'lab etibdi. Yerim aqlning bir oz aql hoshi bo'lsa-mu, tajriba ko'rmagan bo'lg'achqa, bu ahvolni ko'rib fursatni qo'ldan berib qo'yganlik uchun ko'p pushaymon yapti va o'z-o'ziga "Vah derha, g'aflatda qaptiman, g'afillarning ishi mana shundoq bo'ldi ekanda. Menmi mukammal aqldek balo kelishdan burun o'z g'imimni yegan bo'lsam, bu balo to'ridan qutulib ketmasmidim? Aqllarning tadbirini ishdan burun qilmoq lozim. Ish o'tib ketgandan keyingi hasrat nadomat qilch foyda bermaydi degani rost ekan emasmi?" debdi. U yana aqlni ish qisilib, mundaq fikr yurgizibdi. Gerçi fursatni o'tkazib o'tgan bo'lsam-mu, lekin hiyla mikr uchun yana fursat borg'u. Balo kelganda tadbirmi ori turolmaydi deyilgan bo'lsa-mu, aql kishi o'z idrokining manfaatidan hech vaqt noumid bo'lmasligi kerak va dushmanning yomonligidan mudofaa ko'rishda hargiz ta'xir qilib qarab turmasligi kerak. U shularni xiyol qilibdi-da, o'zini o'lganda qilib ko'rsatib, qo'rsqini osmonga qilib, eriqning bog'langan yeriga yaqin berib turibdi. Beliqchidan beri uni ko'rib, o'lgan beliq o'xshaydi deb qo'liga ilib qirg'oqqa tashlabdi. Beliq ikki ig'napla o'zini eriqqa tashlab, jinini sog'-salomat qutqizib, daryoga berib opdi. Ammo g'aflatga patgan aqlsiz jahil hayron va sarsonlik bilan o'ng va so'l tarafga qochib nökib yiqibdi. Tipirlab yuqori tovan cho'kib yurgan bo'lsa-mu, oxiri hech foyda bermay, beliqchilarning to'riga tushibdi. Yuqorqi hikoyadan qiyos qilganki, kim ishning oxirisini ko'zlamaydigan, u odamning ko'zi ko'rmas, aqli ishlamas deyish kerak. Aqlli odamlar o'tib ketgan va o'rniga kelmaydigan ish uchun faryod chekmay, kelgusi ishlar uchun tadbir izlaydi. Aqlsiz odamlar tunogin uchun faryod chekib, bugungi fursatni qo'ldan berib qo'ydi. Balam, men sana aqlliq va aqlsizlikning alomatlaridan bir qancha kalima so'zlab beray. Ibrat qilg'aysan. Aqlli odam har qanday ishni qilishda 7 o'lchab bir kesidi. Aqlsiz odam bir ishni 7 qadam ishlaydi. Biror ishni utuqliq qilishning o'lchami qanday ish qilayotganligida emas, balki shu ishning qanday qilinganligiga bog'liq. Aqlli odam o'zi qilgan ishlar avlodlarga ochiq savoq bo'lishdan ilgari burunqilarning tajriba savoqlaridan ibrat oladi. Bir qatim sinalgan, tajribadan o'tgan ochiq savoqni qayta o'ziga sinab qilish eng cho'ng aqlsizlik bo'lam. Aqlli odamning yana bir nishoni dushmanga hargiz rahim shafqat qilmaydi. Aqlsiz odam arzimagan ish uchun do'stini dushmanga aylantirib oladi. Aql egasi o'sharlik bilan ko'zni ochib atrofiga, o'ng so'lga farosat bilan beqib yashaydi. Aqlsiz odam g'afillik bilan o'zini nobud qiladi. Aqlli odam tama bilan basmoqdiki donga o'zini urmaydi. Donga o'zini urgan ekan aqlli hisoblanmaydi. Hukmronlar 3 xil kishi hikmat davosidan yiroq, aql yo'lidan tashqaridir degan. Buning birinchisi o'zining kuch-qudratiga ishinib, har qanday balo kelsa qarshi ketaveradiganlar. İkincisi, taom va sharobning o'ziga yetarlik miqdorini bilmaydiganlar va maydasining hazm qilishga ojiz kelishini, haddan ortiq sharobning o'z jiniga ekak silish ekanligini bilmay ichaveradigan, yeyaveradiganlar.
Şübhəsizki undaq kişilər öz cininin düşmanidir. Üçüncüsü, adavət əhlinin sözüge məğrur bo'lib, ularning xushomadlariga aldanğanlar. Bundaq kişinin işi axiri hasrat, nadomat və pushaymon keltirdi. Kelila və deminədən elingan ekan. Balam, aqlliq odam boshqalarning xushalliqi va muvaffaqiyatlari uchun xushal bo'la oladi. Aqlsiz odam bo'lsa, hasad o'tida kuyib, o'zini o'rtaydi. Aqlliq odam do'st dushmanni farqlantirib muomala qiladi. Aqlsiz odam do'stining og'ritib aytgan samimiy so'zidan og'rinib, uni dushman tutadi. Dushmanning quruq maqtab uchirishiga gul bo'lib, o'zini chaqlamay uchidi. Tushishni bilmaydi. Aqlliq odamga nisbatan har bir kun yangi bir hayotlikdir. Aqlsiz odam uchun butun hayoti eriqda oqqan laysudek ma'nisiz va ahamiyatsizdir. Aqlliq odam leyganni suzildirdi, buzilganni o'ngshaydi, tugillarni yeshalaydi. U hargiz aldirqisonlik bilan ish tutmaydi. Butun ishga chora bilan muvofiq payt topadi. Aql har ishni o'ng qiladi, ta'tir qilmaydi. Balam, aql bilan aqlsizlik to'g'risidagi yuqorqi alomatlarni anglading. Bu dunyoda aql bilan yashashni, dunyoni aql bilan ko'zlashni o'rgangin. Aqlni ilm bilan nurlandirgin. Biroq balam, o'qigan bilanla aqlliq, farosatli bo'lib ketgili bo'lmaydi. Turmushda xeyli ko'p yuqori ma'lumotliq, bilimlik odamlar bor. Lekin ularning hammasini aqlliq degili bo'lmaydi. Bir qism odamlar garchi to'liq o'qiy olmagan bo'lsa-mu, nihoyat aqlliq va farosatlik. Buning sababi shuki, aqlning ko'pragini amaliyatim, tajriba va fikr qilishdan olg'ili bo'ladi. Bilimli bo'lib, aqliy tarbiyalanishi tuvan bo'lsa, halqliq paytlarda yanıla aqlsizlikni oshkorlab qo'ydi. Balam, esingda bo'lsinki, aqlingdan azmisanlar har qanday izitquning qo'lidan qutulib chiqa olaysan. Aqlni o'g'irlaydigan eng yomon izitqu aldirang'ulik va g'azab. Uyg'urlarda odam g'azablanganda aqldan azidi degan gap bor. Haddan ortiq ham qayg'umu tafakkurimizni to'sib, tadbir ixtiyorimizga kishan soladi. Zehnimizni teriqdek chachidi. Shunga har ishni qilganda temkin bo'l. Qiziqqanlikni qo'y. Aqling o'zing bilan bo'lsin, balam.